Sementallar qarang, aka, jonivorlarni, mashalloh, hammamizga nasib qilsin. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Voroshilov mahallasidamiz. Faxriddinjon ukamizni firmasiga kelganmiz. Akalar, siz izlab yurgan haqiqiy xorazmlik og'alarimiz izlab yurgan. Yonimizda Oltiariq tuman bor, Oltiariq, Namangan juda ham sevib boquvchi akalarimiz bor. Semental izlab yurganlarga o bu meni topdim va nihoyat sizlarga, akalar. Kimda desanglar, mana Faxriddin ketdi-da. Faxriddin, qalaysiz? Sanjarbek aka, assalomu alaykum. Va alaykum Sog'ligingiz assalom. yaxshimi? Javob, Qalaysiz? qalaysiz? Yaxshi kelyapsizmi? Instagramdagi obunachilarimizga zo'r qilib berasizmi, xudo Zo'r xohlasa? aka, xudo xohlasa, австрийский mol. O'sha Rossiya davlatidan kelgan, Rossiya davlatiga австрийский mol bolalar, aka. Oqsil, poqsil yashurlardan chiqqan. Bo'ldi. Ancha bo'lgan kelganiga. Yeb ichishlari zo'r, aka. Xudo xohlasa. Hammasini zo'r. Nechta soni? 30 dona. 30 bosh bo'lsa, nech puldan nech pulgacha, Faxriddin? Aka, 26 million so'mdan bitta bas, ikkita qilib beramiz. Hop. Boshlanishi ketaveradi 35 milliongacha. 35 million Ha, so'mgacha. eng kattakani 35 million, aka. 8 fevral 2026 yil. To'liq ma'lumot YouTube'dagi Sanjarbek kanalidan, kanalimizda ko'rishlaring mumkin, akalar. Aloqa chiqaverasizlar. Nomerlar ekranga yozib qo'yamiz. Qo'yiq suyuqqa hammasini bitta joyga olaman desachi? 32 million 500 mingdan ketaveradi. Bitta joyga. Bitta joyga. Доставка larni nima qilamiz? O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz, aka. Bo'ldi, qani ketdik. Доставка larni.